Hello. Diyorek ofisga keldi. Keyin bizning pasportimiz chiqib qoldi-ku, to'satdan ketamiz deb qoldi. Ketdi deb. Mahina biz Almataga ketyapmiz ertaga. Choy davoring. Lekin Abdurahmon akani yaxshi ko'ramiz. Biz esa kvartiraga qarab ketyapmiz. Biz uysizmiz, lekin teskari qildik. Kitob berdilar. Chilonzorlik bolalar yo'q, короче. Akaz ayimda bo'ladi, 30 ming berib turing degan bolalar yo'q. Orqada vasshe zo'r kadr chiqargan. Ammo yo'q, o'sha apparatdan diyor. Hotlik ayota. Diyor aka, fikrlaring qanaqa? Haqida fikrlaring. Buni, ну просто, ч? Eshitganmisan deyish kerak. Ha, eshitganman. Yemagansan u to'g'rimi deyish kerak. Ha, to'g'ri. Bo'ldi, nima qilasan u haqida gaplashish. Shunaqa gaplar. Uyalmaysan, ko'zimizni quvnat. Diyor aka deganidan-da. No problem, fine. No problem. Sizin düşünüp al bir ağa. Siz kahramansız. Pol yedim, ne diyorsunuz? Pol. Hello. Bugün... bugün kun neçiydi Pol? 5. 5. May. 5. Bugün pasportum çıkan bir hafta bu geldi. Dostlarını kuttum. Tabi... Bir hafta daha hoş geldik. Haa, benimkiden iki haftadan çıkan iken bize dostlarına esim eskemeye gerek fakat. Bize kuttu. Tavakkalıkla bağırdık, hakikaten çıkan iken. Hana. Ben geyim bağırdı. Kursan bize, kuda ağlasın. Bugün diyorek ofiske kilodu. Yani biz hani pasportumuzu çıkıp aldık ya, to'satdan ketamiz deb qoldik. Ketdi. Hozir jasad Chilonzorda, bizga hozir Almatdagi bilet olyapti. A Behruz aka pasportimizni rasmlab kerak. Behruz akada problema. Rashad qilamiz hozirmi? Nima dedi? Topdingizmi? Nima qilyaptilar apa? Qidirib. Endi Mohina xafa bo'lib qolyapti lekin. Shohro aka Shohroqa borganimizda da Shohroqaga pasportga hujjat tashab keldik. Endi bir haftada chiqsa kerak. Shohroqa, xafa bo'lmang, protsedurdan oldin ketib qo'yamiz. Yo, xafa emasman. Men sizlar borsanglar xursand bo'laman. O'zim sizlarsiz ham yaxshi vaqt o'tkazishga harakat qilaman. Men zo'r dam olaydim. Niyatingiz yo'q edi borish, Shohroqa. Sudrab yurdingiz, bir hafta sudrab yurdingiz. Xursandman, borayotganimdan. Mohina biz Almataga ketyapmiz ertaga. Men ham ketdim. Anaqa chemodanlaringiz, nonni taxlab kirib olaman o'zimni. Yo'q ketinglar. Yo'q, kerak emas. Avtobus borligini oldi. Avtobusdagi 8 soatlik yo'l. Chemodanni ichida tiqilib o'lib qolsam kerak, nafas olmayman. 2 soatlik samolyotda ketinglar. 8 soat yurar ekan. 8 soat? Ha. Uloq ko'rsatmagan saytda. Endi qancha ko'rsatgan? 16 soat ko'rsatgan saytda. Bizga 8 soat deyishdi lekin. Keling ko'rasiz qoldi. Bu bo'ldi, davom. Avtovokzal sayti. Abdulaziz hayot kayfini. Satiyadan kofe. Satiya emas? Ha. Nima raqamda? Ha. Qulfini ol. Mohina sizga yetkazib olasiz. Ha, avtovokzal sayti bu. Aha. Toshkentdan Mijnovniy reys Almataga. Qayerda? Sevoyda qani. Bugun sizlar o'tadiganlar, mana shu 18 minutda o'tirasizlar. Ertaga 10:00 tushar ekansizlar. Bu degan 16 soat degan. Agar bu Almatani soati bo'lsa ham, bizda 9 bo'lgan bo'ladi, 15 soat bo'ladi. Qana qil. Voh, qola qani. Mana shu bizni kallamizga kelmabdi ya. Biz sizni kallangizga qo'ylar. Yo'q, vaqtda vokzalga keldik. Bolalar narsalarni sartirovka qilyapti. Bu bizdan avtobus. Do'stlar. Bismillah. Yaxshi. Nasi yaxshi. Bratani. Bola oradi. Hali ketyapsizmi? Yo'q, aka, bamingga o'tirasiz. Oldiroqda sizga yaqinroq. Qiynalmay ketyapmiz. Hali yo'lga chiqmadik-ku. Aytasiz, qani ketyapsiz.
videoga olinib ketdi. Bullat. Bizani Marat sotyapti. Sotyapti. Hello, hello. Bizada soat 13 da. Toshkent vaqti bilanmi? Yo'q. Almata vaqti bilan. Toshkent vaqti bilan o'rta kam 1. Ha, uzr, uzr, adashib. Choyda boring. Choyda. Biz hozir men faqat o'zim lag'mo etdim, bolalar hozir qolgan narsamizni faqat turamiz. Biz prosta ekonom qilish emas bu, prosta o'zimizga narsa yemoqchimiz. Bizda muammo yo'q. Lati krisa. Bolalar, yoshlarga. Yo'q, butun qora ekan. Ha, joningizdan joylar kuyap do'stim. Qolgan kuyimiz bu qoyalar. Kuyish emas, kuyish bu. Dara tili o'zgartiribdi. Hey, mana biz ertalab soat 8 da kirib borishimiz kutilyapti. Tez. Kiringlar, aylanib bor. 8 da kirishga umid qilamiz. Shunaqa. Lekin Abdurahmon aka podpischiklarni yaxshi ko'ramiz. Yo'q, skripti jo'layman men faqat. Komment yozinglar, komment yozinglar, qo'llab-quvvatlanglar, qo'ng'iroq aytarib qo'yinglar. Ha. Albatta aytarib qo'yinglar. Ding. Pichoq edi, pichoq. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Dostanı korusunamam, kotup onu yuvarlı. Avtobusdan tushdik. Endi metroga qarab ketyapmiz.
ya avtobus trolleybusidir. Trolleybus. Metro qarab. Ketamiz. O metro ko'rindi. Haritasi ekanmiz. Bu Moskvadamizda. Bu metrodagi banneri. Salam Almata. Mamette monitor bor. Birga bir yarim monitor. Dostonbek. Kasratla etkiley. Kolaşı çok. Önden tıps. Metro hakkında fikir bunu. Metro. Önge ön. Rekla bakıp. Almanlar. Çok yaramaz. Almanlar. Almanlar. Bu yerda piyodalar uchun ajratilgan svetofori ikki xil rangda yonarkan, qizil va yashil. Piyodalar uchun o'tish vaqti kelganda shunaqa ovoz chiqarar ekan. Mana shahar piyodalar uchun ham daraxtlar ko'p, salqin, havo issiq emas. Bu yerda park bor. Toshkentda shunaqa park bo'lishini orzu qilsangiz, ko'chki domlar orasida mashina kam kirish xavfligi. Mana metro. Biz esa kvartiraga qarab ketyapmiz. Hozir kvartiraning lokatsiyasini sozladik. Nipyoda 5 minut ketib qoldi. Bu yerda yotishga kerak bor. Shahar go'zal. Birinchi taassurotim shunaqa daraxtlar ko'p. Metro esa vabshe go'zal. Ey bola, aytgan joyda piyodalar uchun ham bunaqa odamlar uchun o'tirish uchun joy ajratilgan ekan. Bemalol yotsa ham bo'ladi. Главный источник всей силы. Здесь вот эта книга вообще раньше она дарилась только царям, воинам, вот, а сейчас она таком доступна всем. Вот здесь можно увидеть это поле битвы. Две армии собрались. Очень интересная книга. И здесь вот как раз описан источник всей силы. И как раз про себя тоже написано. Спасибо вам большое. Yukumuz yine bir tek ağırlaştı. Hamamızdaki kitap bir çıkıştı. 300 tane kitap bir çıkıştı. Ne kadar? 9. maya hatırlı vakitleşik günü gel.
aslida bu kitobga erishish uchun intervyuda qatnashish kerak edi. Ya'ni sizdagi oladigan energiyangiz nimadan olasiz degan savolga javob berishingiz. Bu bizda hamma rus tilini bilmaslik uchun. Ke prosta tak, mayli, sizlar naqa ekansizlar, mehmon ekansizlar, bizga kitob tarqatish. Bizlar uysiz bizak, lekin kitob berdilar. Uysizlarga kitob tarqatilayotgan ekan. Rahmat jamiyatimizga, prezidentimiz yaratib berayotgan tashabbuslariga. Prezidentimizga ming rahmat. Unaqa prezident bo'lmagan bo'lmaydi ham O'zbekiston. Ko'chaga yotishga sharoit bor ekan. Ko'pchilik ayota. Ko'rpa bersanglar bo'ldi. Ko'rpa bersanglar hech yashab ketmaydi. Yo'q, lekin ofisda men o'moq qildim, kakrasda. Anaqa bo'lgan. Qanday? Onasi. Yo'q, jadvaliga qarayapsiz. Hozir kecha bukingni uyga kirgandik, no u uyda ekan, sanchdan bir buking kirmas ekan. Korcha buking menga tegmaydi. Yo'q, yaxshi ekan, ishoning. Ofisimizda kravatdan ko'ra ancha yaxshi ekan. Ha, chulpib ketadi. Na qilib, uy bi topgan shu yerda o'tirib turamiz endi. Qancha qoldi yo'r aka? 20. Biz hostel izlab yuramiz. Bankomat bor ekan, bolalar aytdi. Importni mashina bor ekan. Bolalar bankomat bor ekan, ishda qaytamiz, ha? Necha bankomat? Hechga pul yo'q. Visa bor ekan, vizadan ololmaysiz. Yo'q, sizga u ham bermaydi. Bankaning yo'q. Qaytsang kirib, pastni binoga olib qo'ysa bo'ldi, qolasan. Nima bor? Kim ruxsat berdi? Ruxsat berdi, bor. Yaxshi bezatishgan ekan. Rang-barang qilib. Qarochi hammaga videoga olib qarang. Qarochi bizga hinduiylik dinini propaganda qilish uchun mana bu kitoblar berishdi. Nimaga kerak ularga bilmayman. Ana o'qiymizmi yo'qmi bilmayman buni. Mana olib ko'raylik. Skver koşar gene. O ana gene. Rest to go. O, anakin ovoz zo'r ekan. Biz hozir kvartiradan chiqdik, ya'ni hosteldan. Hostelda 2 kunga oldik, kishi boshiga kuniga 9 dollardan tushdi. 2 kunga oldik, 8 dollardan. Hozir esa Koktobiyaga ketyapmiz. Hozir metta Moskva metrosidan Abay metrosiga ketyapsiz. Abay metrodan prem Koktobiyaga borib, xuddi Amirsoyga o'xshagan kanat ekan. Kanat uchi borlar. To'g'rimi, Jasur? To'g'ri, brafan. Bu joy xuddi nimaga o'xshaydi? Broadway'ga o'xshaydi. Broadway'ga o'xshaydi. Daraxt ko'p, daraxt ko'p. Odamlar yurish uchun slishkim, udobno, ikkosi. Yerlarni ko'rsatasizmi buni? Juda to'g'ri. Chilonzorli bolalar yo'q, короче. Aka zaymda bo'ladi, 30 ming berib turing degan bolalar yo'q. Biz bilan priyatda. Aka, aka bitta o'ring, bitta o'ring deganlar ham. Bitta o'ring necha urar ekansiz, aka men. Qizingiz oldidan urib o'ring degan bolalar yo'q. Hech qana bir yo'l to'sarlar, hamma yo'q bo'lsa. Qo'yish kerak o'sha apparatdan, yo'q. Ana apparatdan qo'yish kerak, zo'r startup bo'ladi. Burursiz chiqarib beradi-yu. Doq, doq bitta bor ekan. Bormi ekan? Va biz bemor zaga bilan ko'rdik, avtoga sanda. U bo'lmagan davlat, kuchaymagan davlat. Ha, mamitlarda turish kerak. Mana chekkalarda qanday kafeyniyalar bor ekan, kichkinagina. Bu yerda qani odamlar uchun o'tirish uchun har xil skameykalar bor ekan. Hamma skameykani ko'rsatasiz, bop aka. Dahshat. Bu yerda mana qanday MIG degan abmen valyut degan joy bor ekan, kirib biz hozir dollarimizni maydaladik. Pasport kifoya, pasport. Bu tarafga o'tib olishimiz kerak, lekin Jasur.
Bu yerda Google ga atab street art tushgan ekan. Tipo ichida. Zo'r kosmetik yig'ilib zo'r tushgan ekan. Hammetda mualliflar bo'lsa kerak. Mamma. Jin bilan Stalinmi? Shunday bo'lsa. Lekin to'xtish yana ekan. Biz hozir Ko'ktobiga keldik. Orqada Ko'ktobi turibdi. Не снимайте, пожалуйста. Your glasses. No камера на видео, да? Minorası 370 metrede. Zannikiden 5 metre kiçkine. Nasıl kutladı? Starbucks geliyor. Her opsiyonu sen mi? Benim için şuna kadar. Başına gidiyorum. Tamam. Ne kilit kendiniz dedim, oled kendiniz dedim. Boşa geliyor. Ahmet diyen bolasın. Не любите я это. Geldik. Ko'ktobiga tepaga ko'tarildik. Va tepada har xil yaxshi joylar bor ekan. Parkda o'tirib yuribmiz bolalar bilan bizga. Thank you.
kola mı? Ha, bittik. Ben sana mısın herhalde? Kayıp. Biz hazır Koktöbe'ni başka bir tamamen geldik. Yani bir teleskop var iken. 2 dakikası 500 tenge, 4 dakikası 1 tenge. Şimdi... Her yerde bir salın. Teleskop işledi. İyi Mehmet'ten ama tane korsa falan teleskop var. Şu Pasta soruyorum. Tamam, bari koymayacaksın montajı. Koyam ha, pasta. Ama şakar çaldı kanakta, çikine gel, tırnağın çaldı. Yok, şakarlı çaldı. Ha? Pizza soruyorum. Maşinada çıksın mı bularken mi? Merde anakalı, kanakta soruyorum. Kayıt fiti hamif mi? Olur mu? Şansın rolu? Bitti bitti, yaki yaki çuvalili. İtirendi devam ettireli ki, 5 tane kılıp. Uzağır adam etti, rekurs kodtı. Orkada şişe zor kadr çıkarken bolla fatesiyle kılış yaptı. Almatı, almatı polnu korunarken pasta Koktöbe'den çıkanı. Hayat güzel bir yerde. Men olib qo'yila olmadilar. Oldimi? 500 marta oldik-ku. Bari olib oldik. Bu yerda mana bu kinoteatr ham bor ekan. Bolalar uchun. Gotovo sporit, chto mi? Federatsiya. I eshcho kak stvitsa. Da mobay. Mesto. Qanaqa kachelik bor? Biz hazır Koktöbe'den düştük. Ağzını çarçadık. Behruz aka. Behruz aka. Fikriniz qanaqa? Koktöbe haqida. Koktöbe haqidami? Hmm. Chota birinchi safar kelganimda ki maza qilmadim, sababi odam juda ham ko'p. Ayrim joylarni yopib tashlagan. Ularning reaksiyasi ham uncha yaxshi bo'lmadi. Birinchi marta kelyapman. Diyor aka, fikrlaring qanaqa? Koktöbe haqida. Chatchadim faqat. O'shani hisobiga qisqichib bo'lmadi. Doston chi? Chadek. Kiyda. Super siz aytaman. Nima bo'lsa bo'ladi. Jasur. Tamoqxona nima deydi? Koktöbe haqida fikringiz. Juda ham yaxshi. Piyodalar uchun qilingan. Trotuarlar keng ko'rishingiz mumkin. Avtobus uchun adiniyni liniya trolleybus. Faqat Koktöbe haqida esa Almat haqida ketdi. Ha, Koktöbe haqida. Koktöbe bu yaxshi, zo'r. Chinor kentda ham shunaqa damasi bo'ladi. Biz endi Burger King'ga kirmoqchimiz. Birinchi martasiga. Hozir Burger King'dan chiqdik. Nimchalik zo'ram biz. Qornimiz ham yaxshi to'ymadi. Diyor aka, Burger King haqida. Qornimiz to'ymadi. To'yganda shirin deb. Bo'ldi.
Burger King haqida fikrlaring? Qiyna, nu prosta, chi? Pul yarsin deb. Ha, yeganmiz. Burger bugun ki yeganmisan, siz cho'voladi. Mana, turasiz. Qiyna. Yo'q, yemagansan, anaqa Burger King eshitganmisan deyish kerak. Ha, eshitganman. Mahallamizda bor. Yemagansan, u to'g'rimi deyish kerak. Ha, to'g'ri. Bo'ldi, nima qilasan, u haqida gaplashish kerak. O'zing tushunib ol deysiz. O'zing tushunib ol bu yog'i. $6 uchun biz qornimiz yarim to'ydi. To'g'ri, xuyna. Lekin birov so'rasa, qarochi, yeganmi? Yeganmisan, qarochi, duqqayiz bo'l. Polni yedim, o'tirsiz, pol. Shunaqa gaplar. Jasurdan yaxshi aziz bo'l. Maslahat berasanmi, aytasiz? Maslahat bermayman, nu. Nu, o'ziga yarasha normalni, deb. Uni uncha-munchasi ham yomaydi-ku. Unchuncha o'ziga pozorlik qila olmaydi-yu. Yesa bo'ladi deb qo'yish kerak, tamam. Yaxshi, yaxshi. McDonald's haqida ertaga bo'ladi. Allay daraxtlar yo'q. Bu yerda valyutani almashtirish uchun maxsus joylar bor mana bunaqa. Kirasiz, naqd pul yetsa yoki dollar yetsa, tengaga yoki boshqa summaga almashtirib bo'ladi. Almatadagi gap yo'q. Biz hozir Do'stlik Plaza degan sentrga keldik. Bu yerda har xil brendlik magazinlarni aqlari bor. Food court mi degan? Food court, ovqatlar. Hozir qaysi brendlar borligini ko'rsataman bu yerda. Mastume Dutti bor ekan, Zara Home bor ekan, Zaranoza ham bor ekan. Tulpak, Lacoste bor ekan, Mi bor ekan. Levi's bor ekan. Lekin Lacoste qimmat lekin. Men qolgan brendlarni tanimadim. Zalto yabloka. Ishladigan bor ekan. Ichkari kirib. Hozir ichkari kirib ko'ramiz. Это диск, да? Не это как сувенир. Так вообще мне курсы. Все обучение будет писать, а потом курсы, когда они там. Nima qilib aytaman? Ichida nimalar bor ekan? Suvenir yoki? Biz hozir ikkinchi qavatga ko'tarilyapmiz. Krilovchi. Konstanik. Diyor ki Konstanik. Stil şuna kanki. Yemeşe notebook da olmak çıbı verip ben de. MacBook Air'de M2 çipisi. Yemeşe notebook çıbı. Haa, kalay. Yok ayken he, koyu. Kodak ayken. M2 kalay. Çotki. Очень сильно. Не оми мамбуну. Мамбуну олама. Бу 14 лигини олама. Баб 24 миллион экан мана бунар. Немегеми? M2'de, M2 ko'rmayapsizmi? Ha, M2 24 million. Men buni olaman. MacBook Pro 14 dyumli M2 chip prosi. 30 million. Yo'q. Hozir shuni olishga sabab beraman.
Ne? Baş mı? Rengi çıkın iken. Rengi yaşı kovaz bulmuyor. Yok, rengi var. Bu karakter sizi kaç kanalı? Ember Pro. Ember Pro. M2 Pro kim bu? M2'si mi kim bu? M2 Pro 512. Ya bunun Ember Pro'su anca ne kadar düştü de? Neç bu? Bu. Biz de 1550 gördüm. Pro'sunu. Az gün eşlattım. Bro aç eşlattım. Bas orayım. Özüm kentim var. Ne yapsın? Torin, kinci adı ne yapmışlar? Uzun nikah yapmışlar. Ne var ki? Yılda okurun geçe nasıl kısa? Ne yaptık bu ne? Pro'da da değil mi? Max'e geldi. Değil mi ne? Fakat Pro'da çıksan. Ne kadar? Koptası falan. 14'te koptası falan. Mamın koptası Max falan. Fakat Pro'da çıksan. Bizim hozir qaysi magazinamiz Behruz aka? Department store'ni bilmadim, nimaligini. S22 basmi? A, buni aytyapsizmi? S22, ha. Biz ana shu yerdamiz, Behruz aka ikkalamiz siqilib o'tiribmiz, Twitter orqasidan. Jalova qilib, unimiz yo'q-da, ana ikkalasi bor, ana u. Diyor aka bilan. Diyor aka, Doston. Yana bitta uchinchisi bor. Mana bosib kiyim olyapti. Ey, uyalmaysizlarmi? Ko'zimizni quvnatib kiyim olishlaringiz. Pulimiz yo'q. Ey, uyalmaysizlarmi? Haqimi? Qarang, qarang. Ha? Uyalmaysizlarmi? O'zi ko'rib turing, ovoz. Anaqa qani? Mamma ham chiroyli kiyim ekan lek. Mamma ham chiroyli ekan lek. Bolalar SVK2'den shopping qilishdi. Doston Diyorga oldi. Jasir oldi. Behruzdagi narsa olaydilar siz? Men Zahra oldi. Tayyor bo'ldi. Tayyor bo'ldi. Biladi-ku. Hozir 3-chi qavatga Legoni magaziniga chiqib ketyapmiz. Maqsad jarayon bo'yicha olaman. Hozir bolalar o'yinchoqlari, kitoblar, hamma narsa tesichi milaycha degan o'sha yil magazinga kirdik. 3-chi qavatda joylashgan ekan. Manba Diyor aka eng sevimli tochkasini topib oldim. Voy, o'zini bosarga. Qo'yarga joy topolmadim. Hamma Harry Potterni bakali bor ekan. Nimasi ekan bu? Bu bilmadim. Portada degan. Maytda bakali bor ekan, maqsad. Bu nima chasi nasib? Igrushka, uchadimi? Mamasi bor ekan, Legosi bor ekan. Voy, Legosi bor ekan, 75 ming. Mamma 128 ming. Sticker var mı ki? Ne? Peki. Siz kim de? Ben buna kapanat. Mersiler kımmat bulattı. Bu değil mi? Tavar adı de, bitti de. Bakarın. Dayakça spor. Kaç bir ne olardı zaten? Narcan dayakça. Dumbledore. Ben bayrağıyım. İsterim. Ne mağazalar? İsterim. Arzalar. Haa. Kımmat. Açıksın mı lan? Şu an 10 bin yakın. Bu da otur Lego Katar'a borçlu bir kere. Anime lan. Manka. Bu ne kadar? İşçiler futbol kaçırıyor ki ne? Ya bu oyuncu ala. Baba, нет!
Ama zor ekan lekin ha jiyanimga bersam buni. Nima bor ichida? Prosta kashilokmi? Penalda u. Ana hali jiyanimni hisob ishlata olmay kichkina. Yas. Mamma Lego qator ekan. Офигеть, lazzake, lazzake. Живой гул бу, эй. Мама живой экен. Йо, бу живой, мама ясанда бутту. 84000, 85000. Ай, зор жой экен. Мама тарафта Марвел бар экен. Жок бар. Дөр экен. Махсус. Тайпа сатадыган жой жок экен. Махсус? Слишком махсус. Я факат тайпа сатадыган жой болуш керек, да? Ха. А, ля, кайтып барган бала. Брата, братаным. Кайсы? Саварсам. Братан. Прям топ ишей. Lekin olaman ekan agar uch yoshli jiyanimga mandaqa bog'chaga borganda taqadi ukacha olmoqchiman. Xursand bo'ladi, ketdik. Mana nihoyat biz chiqdik. Do'stlik plaza, katta mol ekan. Zara bilan yana shunga o'xshagan brend va magazinlarda naqa video olish mumkin bo'lsa ekan. Shuning uchun video olmadim. LC Waikiki da bitta ruxsat berishdi oldim. Keyin Detski Mirda ham ruxsat berishdi. Qaytib ketyapmiz endi, charchadik lekin. Oyoqlarimiz og'rib ketyapti. Uyga ravona bo'lamiz, ravona. Bolalar, nima gap? Nima gap, charchamadinglarmi? Charchadik, picharchadik. Lekin atak chotki taslab qolgan. Hamat. Jasur, charchamadingizmi? Charchadim, bro. Indamang menga. Olmang meni. Faqat meni ol. Normalno. Biz ujin qilyapmiz. Ikkinchi sujet. Futbol ko'ryapmiz. Bitti futbol şimdi yoktu. Hamma hava çünkü green card çi bitmedi. Bana kare. Ben oyunu yanında yutardım. Kare. Prosto. Diyor eken, bunun kumeli yap diye yandı leken. Hiç katı kumeli havalı. Dostan kamera şart duruyor mu ya? O katı daha bir anlaşıyor. Bir bol azak oyunu yaptık. Deklar kumeli o katı. Su o katı valla. Kutari. Kutari sana. Ana. 5. Dalni mana bu Edgar yaxshi chiqdi. Chiqdi. Mana qarang. Dalni. Ha, Edgar qaytarib olish menimcha Real olmaydi. Lekin men hayratga tushmayapman. Almatada bu sasab yig'ilib kelganimizga. Bola. Bratan. So beautiful. Mana boramiz. Pasport chiqdi. Bu boshqa daraja. Ketamizmi deyapmiz? Ketilibdi. So. Hech kim otkaz qilmaydi. Hech kim. Xalaq beromaydi. Hech kim bermaydi. Hech kim bermaydi. Fanatlardan 2 yildan beri plan qilaman, kelaman.
Hozir bular rol tinyapti. O'sha kon oldi. Bilmasdi, achchig'ini yo'q qo'ydi. O'sha kon oldi. Qo'yishgan ekan bular. Shunday diyor telefon qildi. Birodan biletni ko'rib bering dedi. Bo'ldi dedim. Bordi, bilet topdi shu joyga. Shuna ketdi. Unaqasi tarixda bo'lmagan. Unaqasi. Dadam ulfatlarini unaqa qilmagan. Unaqasi bo'lmagan. Unaqasi bo'lmagan. Rolltoniylar qanaqa ekan rolltoniylar? Bas kayf. Achchig'imi? Nima deydi? Diyora kiydigandan-da. Markazga borib tirnaydi. Shundan juda adaptatsiya qilib ketadigan bolaman, lekin oyam uydilardan uzoqroq, uzoqda uncha yashamayman. To'g'risi. Yo, sizlarda ham boshqa shunaqa bo'lganmi? Uydilardan uzoqda qilib, anchadan beri ajralganmisizmi deyapti. Bir g'alati bo'lib qolarmi deylar? Yo'q, ketasiz. Birinchi kurs 6 oydan keyin shunaqa bo'lganmi? 6 oygacha. 6 oydan keyin bo'lganman. Nasr boshqacha qiyatdi. Razib, razib. Qalamni. Bratan, bratan, bratan. Razib. Siz mana qolar. Ovqatlar. Dadam ko'rib qolganlar, e? Qorona ketib qolganlar. Kim taragan? Nima chet hozir? Paralel ovqat bilan qolar ichmayman masalan. Nimaga? Achiqdan keyin zo'r ketadi. Tam, inasiga kirib ketadi. Oh, xolos. Kesilib ketadi. Yaa, dedi. Ah, dedi. You are Jewish. Ko'rganmisiz? You are Jewish. Yes, sir. No problem. Fine, dedi. Hele, diktator. You are Jewish, dedi. Yes, you are Jewish, dedi. Fine, no problem. Jo'la intro qo'yaram. You are Jewish. Ah, do'stona anaqa yerlar, ha, deganlar. Ah. Ah. Ah.